jahonda koronavirus pandemiyasiga qarshi keskin choralar qo'llanayotganiga qaramay kasallanganlar soni soat sayin oshib ayni paytda 600 yuz mingga yaqinlashmoqda ikki ming yigirmanchi yil yigirma sakkizinchi mart holatiga ko'ra ushbu infeksiyaga chalinganlar besh yuz to'qson yetti ming yetmish ikki nafarni tashkil etyapti bir yuz o'ttiz bir ming olti yuz to'qson kishi mazkur xastalikdan tuzalib oilasi bag'riga qaytgan bo'lsa yigirma ming uch yuz holat o'lim bilan yakunlandi ayni soatlarda yurtimizda ushbu kasallik aniqlangan bemorlar soni necha kishini tashkil etmoqda ularning salomatligi borasida shifoxonalardan qanday xabarlar bor ana shu savollarga batafsil javob olish koronavirus infeksiyasi bo'yicha yurtimizdagi vaziyatga doir so'nggi yangiliklardan boxabar etish maqsadida studiyamizga vazirlar mahkamasi huzuridagi sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i respublika bosh davlat sanitariya inspektori nurmat atabekovni taklif etganmiz assalomu alaykum xush kelibsiz assalomu alaykum o'zbekiston respublikasida mana shu oxirgi kuni yana koronavirus infeksiyasiga chalingan o'n oltita bemor qayd etildi va o'zbekiston respublikasida umumiy qayd etilgan bemorlarni soni bir yuz to'rttani tashkil etdi bir jihatga bir e'tibor qaratish kerak bo'ladi mana shu yangi aniqlangan bemorlarning olti nafari yigirma oltinchi mart kuni charter reysi bilan rossiya federatsiyasidan olib kelingan fuqarolarimiz yetti nafari yigirma oltinchi mart kuni istanbul shahridan charter reysi bilan olib kelingan fuqarolarimiz uch nafari esa shu o'zbekistonda qayd etilgan bemorlar bilan ro'yxatga olingan bemorlar bilan muloqotda bo'lgan shaxslar orasida kasallik aniqlangan hozirgina virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyati bilan bemorlarni ahvoli haqida so'rab surishtirilganda aniqlandiki shifoxonada davolanayotgan o'n to'qqiz nafar bemorda pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti besh nafarini klinikasida pnevmoniya alomatlari kuzatilish barobarida mutaxassislar tomonidan ahvoli og'ir deb baholanmoqda bir nafar holatda kasallik tufayli o'lim qayd etildi hozir barcha bemorlarga tegishli davolash muolajalari amalga oshirilyapti mana hozir o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz ıı... rossiya federatsiyasi va turkiya davlatlaridan charter reyslar orqali fuqarolarimiz olib kelingan ular orasidan chiqqani ta'kidlab o'tdingiz agar ular olib kelinmaganida vaziyat qanday bo'lardi bilasizmi men hatto tasavvurimga sig'dirolmayapman bu holatni birinchidan davlatni mehribonligi davlatni o'z yurtdoshini xalqini tashlab qo'ymaganligi yana bir bor isbotlandi agar ular o'sha yashab turgan hududlarida kasallikka chalinganligi aniqlanganda ularni holi ne kechishi mumkinligini biz tasavvur ham qilolmaymiz demak o'zbekiston shunday holatda ham kasallikni o'zbekiston hududiga kirib kelish ehtimoli bo'lgan taqdirda ham fuqarolarimizni olib kelib ularga tashxis qo'yib tegishli davolash muolajalarini olib boryapti bu bizni davlatimizni shu xalqona bir mehribonlik bir siyosati bo'libgina qolmasdan ular o'zbekiston fuqarolari sifatida qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar davlatimiz e'tiborida davlatimizni qaramog'ida bo'lishi mumkinligini yana bir bor ular his qilishini qolaversa biz ularga to'liq davolash muolajalarini o'tkazib jiddiy bir asoratlarni oldini olish imkoniyatiga ega bo'lganimiz yana bir bor respublikamizdagi aytaylik olib borilayotgan bir eng insonparvarlik bir siyosatini yaqqol namoyishi desak xato bo'lmaydi bizni ekran orqali tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizga qanday tavsiyalaringiz bor bilasizmi hozir karantin tadbirlari davom etyapti tinimsiz respublika maxsus komissiyasini qarorlari chiqarilyapti qayta qayta cheklov tadbirlari xalqimizga yetkazilyapti buni ustidan nazorat qiluvchi tashkilotlarni e'tibori ham orttirilyapti hozirgi oxirgi topshiriqlarga agar e'tibor beradigan bo'lsak uyda qoling zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmang uch kishidan ortiq to'planishga yo'l qo'ymang faqat bunday holatlarda bir oila a'zolarini aytaylik son jihatdan ko'proq bo'lishi bundan istisno demak ehtiyoj bo'lmasa ko'chaga chiqmang har biringiz ehtiyotingizni qiling uyimiz bu bizni qo'rg'onimiz aynan o'zimizni uyimizdagina biz xavfsiz bo'lishimiz mumkin statistik raqamlardan ko'rib turibmizki kasallanganlar soni ortayapti shunday ekan bizni atrofimizda virus tentirab kezib yuribdi shunday ekan har birimiz ehtiyotimizni qilishimiz kerak va tibbiyot xodimlarini tavsiyalariga to'liq amal qilishimiz kerak karantin tadbirlariga cheklov tadbirlariga to'liq rioya etadigan bo'lsak shundagina biz vaziyatni chigallashib ketishini oldini olgan bo'lamiz ma'lumot uchun rahmat nurmad aka